Aka, sizlarga yo'l masalasi bo'yicha ismim familiyangizni bir aytib o'tasizmi? Ismim familiyam Xolmonov Bobur. Tuman yo'l qurilishida ishlayman. Murojaatlar bo'yicha murojaatlarni o'rganganib keldik. Mahallasi. Bu kishi kim endi aka? Azamat aka, Sonir Azamat. Aka, video murojaatimizni yozib olamiz. O'zingizni tanishtirib o'tasiz-a? Mening familiyam Sonir Azamat. O'zbek avtomobil yo'llarida ishlayman. Rahmat. Endi xudo xolasa bu ikkinchi chorakka deyapsiz, qaysi chislolarga to'g'ri keladi endi sizning aytishlaringiz bo'yicha? Bugun erta deb aniq ayta olmayman. Ikkinchi chorakka rejalashtirilgan mablag' ajratilishi bilan ta'mirlash ishlari boshlanadi. Va bir guruh fuqarolar tomonidan. Bu çakka. Balam bu yonmayapti, balam. Men azamatni. Men kim bor? Navoiyga yonga.